Ko'pchilik klientlarimiz yubkalarni обзор larini so'rashadi va biz sizlar uchun juda ham har xil turdagi ko'pgina yubkalarimizni olib kelib qo'yganmiz. Xohlasanglar, uzun variantda turadigan, xohlasanglar, shunaqa французский uzunlikda turadigan yubkalarimizni shunaqa zo'r narxlarda xarid qilsanglar bo'ladi. Bularimiz Xitoy qizlar. Mana. Bu французский uzunlikda turadigan varianti. A mana bunisi bo'lsa uzun turadigan varianti. Materiali yaxshisi, judayam zo'ri qizlar. Bilasizlar, атласный yubkali kiyganingizda chiziq chiziq bo'lib qolib, g'alati turadi-yu. A bular unaqa bo'lib turmaydi, zo'r turadi. Тигровка lida mana. Har xil расцветка larda. Xohlasanglar, bunaqa variantlarimiz bor. Xullas kalom, ushbu stellajdagi yubkalarimizni narxlari 99 mingdan boshlanadi va 150 minggacha bo'ladi. Shunaqa chiroyli нежный yubkalarimiz ham bor. Xuddi shunaqa рубашка larni обзор qildim, agar yaxshi e'tibor bergan bo'lsanglar. O'sha рубашка larimizga moslab olsanglar, shunaqa zo'r turadi qizlar. Uzungina, ichida o'zini подъёмник lari bor, ichinglar ko'rinmaydi, расцветка lari ham.